Manga qara. Qachongacha bunaqa bekinib yuramiz? Ering ham erkak kishi-yu, etgan to'g'ri tushunadi. Yo, men ularga bu haqda aytolmayman, iltimos. Boshqa keling. Men o'zim sizga xabar beraman, xo'p? Keting. To'xta. Seni sog'inmayman. Butun umr yetimxonada ota-ona mehriga tashna bo'lib yashadim. Seni topdim, hayotimga ma'no kirdi. Sen meni go'yoki tiriltirding. Toza havodan nafas olishni boshlagandek bo'ldim. Seni yo'qotsam, yo'qotadigan boshqa hech narsam qolmaydi. Bularni hammasini bilarding. Men seni boshqaga berib qo'ymayman. Max, trupak bor, yo'qotish kerak. Kechqurun kelsa ham bagajga solib qo'yaman. Mashinani minib ketaverasan. Uni razdelka qilib... Nega o'zing qilmayapsan? Yo'q. Xotinim. Ha. Sizda jiddiy gapim bor. Men xotiningiz akasiman. Bizning oilaviy tariximiz juda ham bor ekan. Men 10 yil o'tib chiqqanman. Qamalib chiqqan akasi borligini sizga aytishga orinmayapman.